6 bo'lim. Ustaxonasiga qaytgach, Saril qancha qidirmasin, o'g'lini topa olmadi. Bu ishning oxiri nima bilan tugashidan cho'chib, shubhalangan Julien tunda uydan qochib ketgan edi. U ishonchli joy topib, kitoblari va faxriy legion xochini yashirishga qaror qildi. Yigit bularning barini Verrier uzraqat ko'tarib turgan baland tog'da istiqomat qiluvchi yosh taxtafurush do'sti Fukening uyiga olib bordi. Julien u yerdan qaytgan zahoti otasi unga baqira ketdi. O la'nati yalqov, shuncha yil seni boqdim, qanchadan qancha sarf xarajat qildim, yegan non tuzingni oqlashni o'ylaysanmi hech? Latta puttingni yig'ishtirganda janob Mernikiga jo'na. Kaltaklashmaganda ajablangan Julien darhol jo'nab qo'ya qoldi. Lekin otasining ko'zidan nari ketgach, qadamini sekinlatdi. U munofiqlik pardasini yuziga qalinroq tortishga qaror qildi. Buning uchun cherkovga kirib chiqsa, yomon bo'lmasdi albatta. Sizni munofiq so'zi hayratga solayotgan bo'lsa kerak, lekin ana shu razil qarorga kelguniga qadar yosh dehqon ozmuncha istirob chekdimi? Julien yosh bolaligida bir kuni egniga uzun oq plash va boshiga qop-qora jig'ali kaska kiyib olgan 6 polk dragundarni ko'rib qolgandi. Dragundar Italiyadan qaytayotgan bo'lib, otlarini keksa Sarelning panjarador derazasi oldidagi qoziqlarga bog'lab qo'yishgandi. O'sha Julien harbiy bo'lishni orzu qila boshlagandi. Keyinchalik o'smirlik chog'ida u keksa polk tabibining Lodi ko'prigi va Revoli yaqindagi Arkol degan joyda sodir bo'lgan qonli janglar haqidagi hikoyasini zavq bilan tingladi. Arkol Lodi ko'prigi va Revoli yaqindagi Arkol 1796-1797 yillardagi italyan yurishi paytida Bonaparte Avstriya qo'shinlari ustidan g'alaba qozongan joylarning nomlaridir. Bu janglar haqida hikoya qilar ekan chol o'z xochiga faxr bilan qarab-qarab qo'yardi. Biroq Julien 14 yoshga to'lgan yili Verrierdagi bundan kichik shaharcha uchun g'oyat hashamdor bo'lgan katta cherkov qurila boshladi. Cherkovning peshtoqiga 4 marmar ustun o'rnatilgan bo'lib, bu ustunlar Julienning qalbini larzaga solgandi. Keyinroq ularning dovrug'i butun viloyatga taraldi. Chunki xuddi shu ustunlar shahar sudyasi bilan Bezansondan yuborilgan va Iyuzitlar jamiyatining josusi hisoblangan yosh ruhoniy o'rtasida adovat tug'dirgan edi. Sudya shuni deb mansabidan judo bo'lishiga sal qolgandi. Har qalay odamlar orasida shunday mishmish tarqalgan edi. 2 haftada bir marta Bizansonga borib, aytishlarga ko'ra, naq yepiskop hazrati oliylarining o'ziga uchrashib keladigan bu ruhoniy bilan uchakishning nima hojati bor edi unga. Bu orada jo'jabir dejon shahar sudyasi odamlarga adolatsizdek ko'ringan bir necha hukm chiqarib qo'ydi. Bu hukmlarning bari konstitutsionalistni, ya'ni liberal burja yo'nalishdagi gazeta o'qib yuradigan shaharliklarga qarshi qaratilgan edi. Oxir-oqibatda sodiq fuqarolar g'olib chiqishdi. Aslida gap 3-4 frank ustida ketgandi. Biroq bu arzimas jarimani to'laganlar orasida maxsus usta Julienning cho'qintirgan otasi ham bor edi. G'azabining zo'ridan es-hushini yo'qota yozgan bu odam uyiga kelgan zahoti baqirib chaqira boshladi. Dunyoning teskari bo'lib ketganini qara. 20 yildan beri barcha shu muttaham sudyani halol odam deb yurganiga o'lasanmi? Julienning do'sti, polk tabibi esa bu paytga kelib bandalikni bajo keltirib bo'lgan edi. Kutilmaganda Julien Napoleon haqida gapirmay qo'ydi. U endi ruhoniy bo'lishga jazm qilgan edi. Arraxonada uni doim qo'lida keksa Tyure hadya qilgan lotin tilidagi Tavrotni ko'tarib yurganini ko'rishardi. Julien uni yod olmoqchi edi. Yigitchaning muvaffaqiyatlardan ajablangan mehribon chol kechqurunlari vaqtini ayamay unga ilohiyotdan saboq bera boshladi. Julien cholning oldida xudojo'likdan bo'lak birorta ham tuyg'usini namoyish etmaslikka ahd qilgan edi.
Chehrasi xuddi qiz bolanikiga o'xshash ma'sum bu yigitchaning qalbida o'ziga yo'l ochish uchun har qanday azob-uqubatga ham chidashga hozirlik, metindek qat'iyat yashiringanini kim o'ylabdi deysiz? O'ziga yo'l ochish deganda Julien avvalo Verrierni tark etishni o'ylardi. U tug'ilib o'sgan shahrdan g'oyat nafratlanardi. Bu yerda ko'rgan narsalarning bari uni dahshatga solardi. Uning yosh bolaligidanoq bexosdan ruhlanib ketish odati bor edi. Yigitcha o'zini Parij go'zallariga qanday tanishtirajaklarini, o'zi biror favqulodda qahramonlik ko'rsatib, ularning e'tiborini qozonajagi haqida shirin xayollarga berilardi. Nega ulardan birortasi Julienga ko'ngil qo'ymasin ekan? Axir Bonapartni hali u qashshoqlik paytidayoq Ofatijon de Bagarne xonim sevib qolgan-ku. Ko'p yillar davomida Julien har daqiqa noma'lum va qashshoq poruchik Bonapartning o'z qilichi kuchi bilan dunyoga hokim bo'lganligini o'ziga o'zi uqtirib keldi. Bu fikr boshiga og'ir kunlar tushganida unga taskin berar, biror narsadan quvonganida esa quvonchiga quvonch qo'shardi. Cherkov qurilishi va shahar sudyasi chiqargan hukmlar birdan Julienning ko'zini ochdi. Uning miyasiga bir fikr keldi. Bir necha hafta davomida u faqat shu haqda o'yladi va nihoyat bu fikr uning butun borlig'ini qamrab oldi. Odatda otashin qalb sohiblari o'zlariga ixtiro bo'lib tuyulgan birinchi fikrga shunday butun yuraklarini baxsh etishadi. Bonapart shuhrat qozonganida Fransiya xorijiy istilosidan qo'rqardi. Harbiy shon-shavkat zarur edi u paytda. Shuning uchun ham u rasm tusiga kirgandi. Endi bo'lsa 40 yoshga kirgan ruhoniy 100 ming frank maosh oladi. Napoleonning eng mashhur generallarga ham bundan 3 marta kam pul to'lashardi. Ularga ishlarda nafi tegadigan odamlar kerak. Masalan, shahrimiz sudyasini olaylik. Shu paytga qadar dono va halol kishi sifatida nom chiqargan bir mo'ysafid odam 30 yoshli vikariyning g'azabidan cho'chib, o'zini isnodga qoldirib o'tiribdi. Ruhoniy bo'lish kerak. 2 yil davomida ilohiyotdan saboq olib, xudojo'yligi juda avjiga chiqqan kunlarning birida Julien bexosdan qalbini o'rtab kelayotgan olovni sezdirib qo'ydi. Bu voqea janob Shelanning uyida sodir bo'ldi. Bir kuni ruhoniylar yig'ilgan nonushta mahali mehribon Kyure Julienni mehmonlarga donolik mo'jizasi sifatida tanishtirgan edi, yigit birdan Napoleonni ko'klarga ko'tarib maqtay boshladi. Shundan so'ng u o'zini jazolamoq uchun o'ng qo'lini ko'kragiga tang'ib bog'ladi-da, ro'parasi 2 oy o'ziga azob berib yurdi. Boshqalarga u xoda ko'tarayotganimda qo'lim lat yedi deb bahona qildi. O'zini o'zi shu yo'sinda jazolagandan so'ng Julienning ko'ngli taskin topdi. Kichkinagina tugunchasini qo'ltig'iga qistirganicha Verrierning hashamdor cherkoviga kirib kelayotgan, ko'rinishidan 17lardan oshmagandek tuyuladigan, aslida esa 18 yoshli bu nozikkina yigitcha ana shunaqa odam edi. Cherkov g'ira-shira, bo'm-bo'sh bo'lib, bayram munosabati bilan barcha derazalarga to'q qizil parda tortilgandi. Shu boisdan quyosh nurlari qandaydir jivirlab, cherkov ichini ulug'vor, o'rkam qilib ko'rsatardi. Julienning a'zoi badan titrab ketdi. U cherkovda yolg'iz edi. Yigit ko'ziga eng chiroyli ko'ringan kursiga borib o'tirdi. Kursiga janob Derenarning gerbi naqsh qilib o'yilgan edi. Ibodat mahali tiz cho'kish uchun qo'yilgan kichkina kursichada Julien kitob varag'idan yirtib olingan bir parcha qog'ozni ko'rib qoldi. Qog'oz xuddi bu yerga o'tirgan odam o'qisin uchun ataylab qo'yilgandek edi. Julien uni qo'liga olib, shunday so'zlarni o'qidi. Qaysidir yili Bezansonda qatl etilgan Ludovik Jenrel hayotining so'nggi daqiqalari. Qog'ozning orqa tomonida bir satrning birinchi qadam degan ikki so'zi saqlanib qolgan ekan. Bu qog'ozni kursichaga kim qo'yibdi ekan dedi Julien. Eh bechora deb qo'shimcha qildi u xursinib. Familiyasi ham menikiga ohangdosh ekan. Yigit qog'ozni g'ijimlab bir chetga tashladi.
Julien cherkovdan chiqayotganda mihrob oldidagi jom tagiga qon sachragandek bo'lib tuyuldi. Aslida bu muqaddas suv tomchilari bo'lib, qizil darpardadan tushgan yorug'likda qonga o'xshab ko'rinayotgandi. Nihoyat Julien ko'ngliga tushgan g'ulg'uladan o'zi ham uyalib ketdi. Nahotki shunchalik qo'rqoq bo'lsam, dedi u o'ziga o'zi. Qani olg'a. Keksa tabib hikoyalarida juda ko'p takrorlanadigan bu xitob Julienga qahramonlikka undashdek tuyulardi. U shartta orqasiga o'girildi-da, tez-tez odim otib, janob Derenanning uyi tomon yurib ketdi. Biroq yigit o'ziga o'zi qancha dalda bermasin, Mayrning uyiga 20 qadamcha qolganida uning dadilligidan nom nishon ham qolmadi. Panjarali cho'yan eshik ochiq bo'lib, Julienga u g'oyat hashamdor ko'rindi. Ana shu eshikdan ichkari kirmoq lozim edi. Lekin yigitning bu uyga qadam ranjida qilishidan yana bir odamning yuragi o'shmoqda edi.